Salom dostlar, bilib qo'ygan yaxshi kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan Ayubxon. Bugun men sizlarga eng mashhur va afsonaviy sehrgar Merlin haqida aytib beraman. Eslatib o'taman, bu videodagi barcha ma'lumotlar xalq afsonalariga asoslangan. Shuning uchun do'stlar, qattiq muhokama qilib yubormanglar. Qani, ketdik. Merlin, ya'ni Emrys, 5-chi va 6-chi asrda buyuk qirol Artur podshohligida yashab o'tgan buyuk sehrgar hisoblanadi. Uning ismi qadimiy Myrdin so'zidan kelib chiqqan va bu ism dengiz minorasi degan ma'noni anglatadi. Merlin ko'proq Britaniya kitoblarida tilga olingan. Shuningdek, keltlar afsonasiga ko'ra, Merlin dono va buyuk sehrgar bo'lgan. Afsonalarga ko'ra, Merlin bir necha Britaniya qirollarining maslahatchisi bo'lgan. Lekin ko'proq qirol Arturning va uning otasini, ya'ni Uther Pendragonning maslahatchisi va ustozi bo'lib tanilgan. Buyuk sehrgar Merlin qirol Artur Britaniyani birlashtirishga qodir ekanligini va Angliyada tarixda eng adolatli va kuchli podshohga aylanishini bashorat qilgan. Keltlar afsonalariga ko'ra, Merlin hayvonlar hukmdori bo'lgan. Shuningdek, u xohlagan hayvon larni ko'rinishiga aylanib olishga qodir ekanligi aytilgan. Merlinning o'zi ham ko'proq o'rmonda yashagan. Merlinning yoshlik paytlari haqidagi hikoyalar turlicha. Ularning biri Merlin 500-yillarda Uels shahrida tug'ilgan ekan. Uning onasi oddiy ayol bo'lgan, lekin otasi sehrgarlik bilan shug'ullangan. Merlin yoshligidan bashorat qilishga harakat qilgan. Afsonalarda aytilganki, Merlin odamlarga doim yaxshilik qilishga harakat qilgan va doim odamlarga yaxshi maslahatlar bergan. Lekin bir kuni keltlar qiroli Vortigern Merlindan ikkita ajdarxoni yengishga yordam so'raydi. Merlin ajdarxoni sehr jodusi bilan o'ldiradi. Shundan keyin hamma Merlinni sehrgar ekanligini anglab yetadi. Yana bir kelt afsonalariga ko'ra, Merlinning ikkita opasi, ya'ni Gwendit va Gwendalin bo'lgan. Merlin va Artur afsonalari haqida bir kitob mavjud. U kitobni Thomas Mellor yozib qoldirgan. Kitobni nomi esa Arturning o'limi deb nomlanadi. Bu kitobda Merlin Arturning maslahatchisi va ustozi bo'lgan. Artur tug'ilmasdan oldin Uther Pendragonning ayoli Igraine homilador bo'ladi va Artur dunyoga kelishi uchun Merlin o'zini sehr jodusi yordamida Arturni dunyoga kelgizadi va boqib oladi. Bir qancha vaqt o'tib, Artur 16 yoshga to'lganidan keyin Merlin Arturga bir o'yinda qatnashishni taklif qiladi. U o'yinda kimki qilichini toshdan olib tashlasa, kelajakda butun Britaniyani birlashtiradi deb aytilgan. Aytib o'taman, bu qilich Excalibur bo'lmagan, lekin barcha Artur haqidagi kinolarda o'sha toshga sanchilgan qilichni Excalibur deb aytiladi. Excalibur qilichini boshqa epizodlarda Merlinga sehrli ko'l sohibasi ko'l tubidan olib chiqib beradi. Merlin qilichni Arturga topshiradi. Arturning o'limidan so'ng esa Excalibur qilichi yana o'sha sehrli ko'l sohibasiga qaytariladi. Yana bir afsonaga ko'ra, Arturning o'limidan so'ng Britaniyani Sakslar bosib oladi va Sakslarni Merlin la'natlab oq ajdarxoni yuboradi. Merlinning la'nati esa Gastingis jangida amalga oshadi va bir qancha vaqt o'tgach qirollik kuchi keltlar avlodlariga qaytgan ekan. Endi esa Merlinning o'limiga kelsak. Afsonalarga ko'ra, jodugar va sehrgar Morgana Merlinni sehrlab, abadiy uyquga cho'ktirib o'ldiradi. Boshqa afsonalarda esa Morgana Merlinni kattakon Eman darasida qamoqqa tashlab ketadi va o'sha yerda Merlin vafot etadi. Mana shunaqa gaplar do'stlar, agar video yoqqan bo'lsa, videoga like qo'ying va kanalimizga qo'shiling va mening barcha tarmoqlarimga obuna bo'lishni ham unutmang. Tarmoqlarim videoni ostida bo'ladi. Men esa xayrlashib qolaman. Hammangizga xayr.